Ertalab uyg'onganidan keyin bu duoni o'qigan kishining duosi juda tez qabul bo'ladi. Rizqini o'zi kutmagan joylardan oladi. Bilishni xohlaydigan narsasini tushida ko'radi. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim, ya Hannan, ya Mannan, ya Badi as-samawati wal ard, ya Malikal mulk, Zul jalali wal ikrom. Siz ham men bilan o'qigan bo'lsangiz, duoni amin deb muhrlang. Ertalab uyg'onganidan keyin bu duoni o'qigan kishining duosi juda tez qabul bo'ladi. Rizqini o'zi kutmagan joylardan oladi. Bilishni xohlaydigan narsasini tushida ko'radi. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim, ya Hannan, ya Mannan, ya Badi as-samawati wal ard, ya Malikal mulk, Zul jalali wal ikrom. Siz ham men bilan o'qigan bo'lsangiz, duoni amin deb muhrlang.